Hadija Brand оптовый magazinimizda endi sizlar uchun двойка larimizni olib kelib qo'ydik, qizlar. Endi Hadija Brandda nafaqat ko'ylaklar, balki shunaqa chiroyli, yuqori sifatda bo'lgan качественный ko'ylaklarimizni, двойка larimizni olishinglar mumkin. Juda ham chiroyli turadi. To'rt xil расцветка da olib kelib qo'yganmiz, ko'rishinglar mumkin. Qizil расцветка sidan, коричневый, розовый va shunaqa yashil ranglardan bor. Juda ham chiroyli, нежный qilib ishlangan. Ko'rib turganingizdek, qizlar, yelkalari kenggina qilib ishlangan, qo'llari rezinkada, oldi shunaqa dumaloq qilib ishlangan. Брюк larni ham ko'rsatib o'taman. Bu ham shunaqa rezinkada kenggina bo'lib turadi. Eng muhimi, qulay. To'rt xil расцветка da olsanglar bo'ladi, qizlar. Qaranglar, mana bu yerdagi jigarrang varianti ham bor, qizil varianti ham bor. Materiali дубайский штапель, qizitib yubormaydi, terlatib yubormaydi. Dazmolni ham zo'r ushlaydi, yuvganinglarda ham kirishib ketib qolmaydi. Mazza qilib yoz bo'yi kiysanglar bo'ladi. Eng muhimi, qizlar, bu двойка larimizda istalgan figuraga tushib ketaveradi, ya'ni figura tanlamaydi. Narxlariga keladigan bo'lsak, atiga 189 ming so'mdan hamyonbop narxlarda olib ketsanglar bo'ladi. Размер lariga keladigan bo'lsak, размер lari 50 dan 64 gacha большемерка размер larda bor. Hammanglarni Hadija Brand оптовый magazinimizda kutib qolamiz.